بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله عز وجل بزلن بو دنياك امتحان اچن يبارغن لغن بيان قلد. جملدن هر دائم بز كوب اشتب اقيدگن ملك سورة سدى استعيذ بالله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. وشبو آيات بيان قلدك sizlarni qaysi biringizni yaxshi amal qilishligingizni imtihon qilmoqligi uchun o'lim va hayotni yaratgan Alloh. Qarang, haqiqatda ham ushbu oyatda Alloh haqqazza va jalla bizga bu dunyoga imtihon uchun kelganimizni yana bir bor bildirdi. Va tafsirlarda bayon qilishicha aslida inson uchun eng yaqini bu hayot edi. Hayot keyin o'lim bo'ladi. Lekin Alloh avval o'limni keltirdi. Chunki Alloh nazdida biz uchun yaqini o'lim. O'limga ehtiyot bo'lishlik, unga tayyorgarlik ko'rishligini aytdi. Shunday ekan azizlar, biz bu dunyoda vaqtinchamiz. Tayyorgarlik ko'rishimiz kerak, imtihon uchun yaralganmiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam istaiddul mauta qabla nuzulihi dedilar, kama qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. O'limga boshingizga o'lim kelmasdan turib tayyorgarlik ko'rib qo'yinglar dedilar. Tayyorgarlik ko'rish azizlar, ibodat bilan, yaxshi amallar bilan, xayri sahovatlar bilan bo'ladi. Shunday hayot kechirishimiz kerakki azizlar, biz har kuni u dunyo uchun nima qildik? Kunimiz o'tib boryapti, umrimiz o'tib boryapti, har kuni daqiqalar o'tyapti. Biz o'limga yaqinlashmoqdamiz. Aslida har bir mu'min musulmon azizlar, bu dunyodan o'tayotgan o'zini yaqinlarini kuzatishlik tadbirini ham o'rganish kerak. Nima qiladi? Og'ir kasal bo'lib qolganda qanday holat qiladi? Uni qiblaga qarab yotkizib qo'yishligi, oldida o'tirib doimo shahodat kalimasini qaytarib o'tirishligi lozim. Chunki kalimani aytib bu dunyodan o'tishligi qancha ham ulug'. Eng oxirgi aytgan kalimasi ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu bo'lishligi. La ilaha illalloh muhammadur rasululloh kalimasi ila ketishligi bu hammamizning orzuyimiz. Bu hammani boshida bor azizlar. Avvalo hammamizni ham ota-onamizni, yaqinlarimizni umrlarini uzoq qilsin. Lekin bu haqiqatda bir kuni kimdir olamdan o'tadi. Bizda azizlar olamdan o'tgan odam yo'qolib ketdi deyilmaydi, balki bu dunyodan boshqa dunyoga ko'chib ketdi deyiladi xolos. Shunday ekan, ota-onamizmi, jigar go'shalarimizmi, o'zimizmi bunga tayyorlanishimiz kerak, o'rgatishimiz kerak. Qani aytingchi, juda ko'p holatlarda ota-onasidan ayrilishlik musibatida hamma mana shu aytilganlarga amal qilyaptimiki? Hattoki meni kechirasizlar, olamdan o'tgandan keyin ba'zan ota yoki ona yuvilishlik uchun ham muammo paydo bo'ladi. Qayerdandir bir yuvg'ichni topib kelishlik kerak, u g'assol yuvib berishlik kerak. U bo'lmasa qiyinchilik. Aslida farzandlar, yaqinlar shu ishni qilmoqligi kerak. Bilmayman deyishligimiz bu uyat ish. O'rganish kerak. O'zini otasini, o'zini onasini, farzandlari, yaqinlari yuvib chiroyli qilib kuzatishligi axir bu o'zi uchun katta sharafli xizmat-ku. Mayli bilmasa biror birtasi yordamga bilgan odam kirsin, lekin aslida o'zini yaqinlari mana shu ishni qilishligi kerak. Shuning uchun ham aytiladiki, o'sha kim g'assol bo'lsa, biror bir mayitni yuvishda ishtirok etsa, u yerda bo'lgan hodisalarni tashqariga chiqib aytishi mumkin emas. Faqat yaxshiligini aytish mumkin. Aytaylik, yuzlari chiroyli bo'lib ketdi, muattarlanib ketdi desa bo'ladi. Ammo yuvayotganimizda manaqa holat bo'ldi, ko'rinishi bunday holat ekan, qorayib qopti yoki mana bundoq degan salbiy narsalarni aytishlik bu xiyonat. Ana bu narsani yashiradigan, yaxshisini oshiradigan u uning yaqinlaridir. Shuning uchun imkon qadar yaqinlari qilish kerak. Eng achinarlisi, ko'pchilik janozani ham bilmayapti. Hatto janozada farzandlar ko'pchiligi betahorat turib qolyaptilar. Janozada albatta eng birinchi marhumni egasiga biz eslatib turishimiz kerak, tahorat olinglar deb. O'z otasini, o'z onasini janozasida betahorat turib qolmasin. Va kelgan odamlar ham albatta tahorat bilan kelish kerak. Chunki bu ibodat, ibodatga kelinyapti. Shuning uchun albatta tahoratli bo'lishlik kerak. Otadan ayrilib, ota-onani kuzatishligida bo'ladigan katta bir ilm yoki bir narsani o'rganish degan murakkab narsa yo'q. Bu yerda rahmdil bo'ladigan qalb kerak, muhabbat kerak. Kunlardan bir kuni xonadonimizga kechqurunda bir inson kelib chaqirib qoldi. Otam og'ir bo'lib qoldi, yordam bering, nima qilishni bilmayapman dedilar. Bunaqa holatlar bizda ko'p bo'ladi. Darhol uyga kirib tahoratimni yangilab, yugurib oldilariga chiqdim. Yarim tun mashinada ketyapmiz.
mandan yoshi kattaroq odam so'rayapman. Kim bor uyda? Hech kim yo'q. Iya, o'zlari qoldimi? O'zlari qoldi. Tez yordam chaqirmadingizmi? Chaqirdik, ular kelib bizi qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Oxirgi nafaslarida ekan deb qaytib ketdi. Nima qilishni bilmasan, sizni oldingizga keldim deyapti. Mana aytayapmanki, borguningizcha olamdan o'tib qolsa nima qilasiz? Endi peshonada domla nima qilishni bilmadim-da deyaptilar. Mashinada ketyapman, o'zim bilan o'zim gaplashyapman. Aytayapman, haqiqatda endi bilmaydi ekanda nima qilsin? Hech ko'rmagan bo'lsa qayerdan ham bilsin? Aslida azizlar, bu yerda bilmaydigan nima bor? U yigit so'rayapti, o'zi nima qilishim kerak edi o'sha paytda? Nima qilar edingiz? Otangizni yuziga yuzingizni qo'yib, alvido otajon deb xayrlashasizda. Peshonasiga peshoningizni qo'yib, otajon, sizga farzand bo'lib farzandlik burchini bajara olmaganligim uchun mendan rozi bo'ling deysizda. Yana nima kerak? Yonlarda la ilaha illalloh Muhammad rasululloh, ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu kalimasini qayta-qayta aytib, yuzlarini silab, qo'llaridan o'pib, otajon iymoningiz ila ketishlik nasib qilsin, mendan rozi bo'ling deb qo'yishlik uchun nahotki albatta madrasada o'qigan bo'lishligi kerak. Buning uchun katta ilm kerak emas, mehr kerak, muhabbat kerak, sadoqat kerak, farzandlik haqqini ado qilishlikka bo'lgan ishtiyoq kerak. Men o'shini o'zimga o'zim gapirib ketyapman. Nahotki shuni ham bajara olmasa, ne umidlar bilan farzandni boqib ota, yemay yedirib, kiymay kiydirib, hamma narsam bolamga bo'lsin desa yo'q. Ammo bu dunyodan o'tayotganda otasini kuzatishga ham arzimaydigan bo'lsa, bunday farzandni kimga keragi bor azizlar? Oxirgi marta otani kuzata olmasa, oxirgi marta onani kuzata olmasa, bu ne farzand bo'libdi? O'zimga o'zim gapirib ketyapman. Uyiga bordim. Kirsam, otaxon hech narsani bilmaydi, tildan qolgan g'ar-g'ara holatida ekanlar. Bunaqa holatda biz bilasizki, odatimizda Yosin surasini o'qiymiz. Yosinni o'qidim, yo 3 yo 4-chi mubiniga kelganda otaxonni joni uzildilar. Alloh rahmat qilsin, tashqariga chiqdim. Nimagadir o'g'li kirmadi. Bu holatda ham ishtirok etmadilar. Oldilariga chiqib o'g'liga aytdim. Xafa bo'lmang, bandalik, otangiz olamdan o'tdilar. Alloh oxiratini obod qilsin dedim. Va farzandni yuziga termildim. Ko'zidan biror tomchi yosh chiqarmikin deb umid qildim. Afsus, men kutgan narsa bo'lmadi. So'ng u o'g'liga qarab aytdimki, yuring ichkariga kiring. Panalari sovuq qolmasdan turib ustidagi kiyimlarini yechib, men tayyorlab qo'yib ketay, ertalab mahallani chaqirasiz. Kechqurun yarim tun, 2 yoki 1. Farzand menga qarab, yo'q domla, men kirmayman. Nima uchun? Qo'rqaman. Birodar, axir otangiz-ku. Yo'q, baribir men qo'rqaman dedi. Buni kechirdim azizlar. Ba'zan bunaqa ham bo'ladi. Qo'rqadi. Otasini ehtimol shunday holatda ko'rishlikni xohlamaydi. Buni ham qabul qilamiz insoniylik nuqtai nazaridan. Mayli, mayli birodar, qo'rqsangiz kirmang dedim. Chunki yurak tushib qolmasin dedim. Biror bir holat bo'lmasin. O'zim kirib bir amallab otani tayyorlab, jag'larini bog'lab, yotkizib chiqib ketyatsam, otasi bilan xayrlashishlikka kirishlikdan qo'rqqan, otasini oxirat safariga kuzatishlikka qodir bo'lmagan, hatto yechintirib chiroyli qilib qo'yishlikka ham kirishlikdan qo'rqqan farzand menga bir gap aytdi. Bu voqeaga ancha bo'ldi, lekin har safar eslaganimda vujudim titraydi. Domla, mendan tashqari yana 2-3 ta aka-uka opa-singillarimiz bor. Ularga hali xabar berganim yo'q. Ularga endi xabar beraman. Ertalab hammalari hali zamon kelib qoladilar. Bitta iltimosim bor dedi. Nima iltimosingiz bor desam, otamni og'zida tillatishlari bor edi. Shuni sug'urib bermaysizmi? Yo Alloh. Vujudim qaltirab ketdi. Ustimdan issiq suv quygandek bo'ldi. U insonga qarab aytdimki, tog'larni talqon qilsang topolmaydigan tillodan ayrildim. 7 qavat yerni kavlab chiqara olmaydigan oltindan ayrilding. Shu 4 ta otingni tishi ko'rindimi ko'zingga? Uni o'zi xassol agar oladigan tish bo'lsa olib qo'yadi. Lekin shu narsani hozir o'ylayapsanmi? Otani oldiga kirishdan qo'rqqan farzand og'zidagi tishlarni olib berishlikni aytishlikdan uyalmadingmi? Chiqib ketdim, xafa bo'ldim azizlar. Juda qattiq xafa bo'ldim. Ertasiga o'sha mahallani oqsoqoliga bo'lgan voqeani aytib berdim. Lekin nimagadir oqsoqol bundan ajablanmadilar. Kallalarini sarak-sarak qimillatib turardilar. Hayron bo'lib, "Nega hayron bo'lmayapsiz?" desam, "Nega hayron bo'ling? Axir bu oilani yaxshi bilaman. U oilada faqatgina dunyodan boshqa g'am bo'lmagan. Marhumni Alloh rahmat qilsin. Farzandlari, ota, bolalar bir-birlariga qarzni oldi-berdi qilib yurgan. Shunday ekan, bola uchun ham dunyodan ayrilish eng katta musibat ekanda, otadan ayrilish emas deb javob berdi oqsoqol. Azizlar, bu narsa ko'p narsani menga ta'lim qildi.
Shundan beri ko'pchilikka aytaman, birodar, uyingizda otangiz yoki onangiz olamdan o'tsa kuzating. Oldilarida turing. Yuziga yuzingizni qo'yib xayrlashib oling. Ular bilan vidolashib oling. O'zingiz yuving, kafallashda ishtirok eting. Buni ham bilishlik kerak. Men bilmayman deyishlik musulmon uchun uyat ishlar. Mahallalarda shunaqa ishlarga aralashib o'rganib qo'yishlik kerak. To qabrga qo'yishlik ishlarigacha o'rganishimiz kerak. Bu bizni musulmonni musulmondagi haqqimizdan tashqari farzandlik, jigar go'shalik bo'lgan vazifalarimizdir. Shunday ekan, Alloh azza va jalla biz olamdan o'tayotganda oldimizda o'tirib Qur'on tilovat qilib, kalima aytib, yuzimizga yuzini qo'yib, alvido otajon, borar joyingiz jannat bo'lsin. Mendan rozi bo'ling deydigan. Janozamizni o'zi o'qib, o'zi qabrga qo'yadigan farzandlar ato qilsin. Alloh hammalaringizni o'tganlaringizni rahmat qilsin, qolganlaringizni salomat qilsin.